asosiy ish sifatida ishlashga taklif qilamiz. Kompaniyamizda ishlash oddiy ishlarda ishlashdan farq qiladi. Oddiy ishda bir oyda bir marta oylik bo'ladigan bo'lsa, bizning kompaniyamiz imkoniyatlari juda ham ko'p. Ulardan birinchisi, kompaniyamiz mahsulotlariga 20% dan 70% gacha skidka. Ushbu skidkada zavodlarda, qurilishlarda, kafelarda ishlayotgan opa-akalarimiz o'z hamkasblaridan mahsulotlarga zakaz yig'ib, juda ham katta foyda qilishlari mumkin. Kompaniyamiz tarafidan berilgan ikkinchi imkoniyat sovg'alar. Kompaniyamiz har oyda o'z ishchilari uchun juda ham qimmatbaho sovg'alarni taqdim etadi. Kompaniyamiz tarafidan taqdim etilgan uchinchi imkoniyat oyliklar. Oddiy ishda bir oyda bir marta oylik bo'lsa, bizning ishimizda har 21 kunda oylik, bir yilda 17 marta. Hozirgi kunda komandamizda 70 ming, 100 ming, 150 ming, 200 ming oylik olib ishlayotgan hamyurtlarimiz juda ham ko'p. Kompaniyamiz tarafidan taqdim etilgan to'rtinchi imkoniyat bonuslar. Biz kompaniyamizdan har ko'tarilgan zvanyamiz uchun alohida bonuslar olamiz. Bonuslar 100 ming rubldan boshlanadi. Kompaniyamiz tarafidan berilgan 5-imkoniyat sayohatlar. Kompaniyamizda ishlab bir yilda 3 marta besplatni sayohatga ega bo'lishimiz mumkin. Hozirgi kunda komandamiz bilan aprel oyidagi Los Angeles sayohatiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Kompaniyamiz tarafidan berilgan 6-imkoniyat meros qoldirish. Biz o'z biznesimizni farzandlarimizga meros qilib qoldirishimiz mumkin. Ushbu imkoniyatlardan foydalanish uchun sizni kompaniyamizga taklif qilamiz. Batafsil ma'lumot olish uchun biz bilan bog'laning.